stiv jobsning hayoti haqida stiv jobs 1955 ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yil yigirma to'rtinchi fevralda kaliforniya shtatida montime vi shaharchasida dunyoga kelgan uning yoshlik va o'smirlik yillari shu yerda o'tgan jobsning haqiqiy ota onasi yosh talabalar bo'lgani va oila qurmagani uchun go'dakni boqib olish uchun berib yuborishadi po va klara jobslar esa uni boqib oladilar jobsning asl otasi abdulfattoh jon jandali bu, suriyalik musulmon bo'lgan asl onasi esa juana simpson esa amerikalik bo'lgan ular keyinchalik turmush quradilar stiv jobsning ish faoliyati ilk yillar bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yil jobs maktab davrida tanishgan do'sti stiv vaznyak bilan uchrashadi va unga birga biznes ochish taklif qiladi birga biznes ochishni taklif qiladi stivaznyak o'sha paytda hp ya'ni hele pekerd kompaniyasida ishlardi bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yil jobsning kalkulyatorini sotib olib ikki o'smir jobsning uyidagi garajda mantiqiy p plata logic board yasashadi va uni apple deb atashadi stiv jobs birinchilardan bo'lib kompyuterlardan faqat olimlar va korxonalar emas balki har qanday inson foydalansa bo'ladi degan fikrni olg'a surgan bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yil ikki do'st apple ikki kompyuterni yasashadi va unga klaviatura bilan ko'rkam quti qo'shishadi o'sha yili stiv jobs hamkorlardan mablag' to'playdi va apple kompyuter kompaniyasiga asos soladi apple ikki juda muvaffaqiyatli mahsulot edi bir ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yil apple bir yilda bir milliard dollardan oshiq savdo qilgan tarixda birinchi kompyuter kompaniyasi bo'ldi bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yil apple kompyuter oldin ko'rilmagan tezlik bilan aqshning eng yuqori 500 yuz kompaniyalardan ro'yxatda bo'lgan fornitur fortun besh safiga kirgan 1983 yil apple Lisa deb nomlangan asosan bizneslar uchun mo'ljallangan kompyuterni savdoga chiqaradi lizada birinchilardan bo'lib ekranda kursorni boshqaradigan sichqon ya'ni mishka bor edi keyinroq keng ommaga mo'ljallangan makinteh kuchli kompyuteri chiqadi makinteshda foydalanuvchining grafik interfeysi ya'ni grefhell user interface gui texnologiyasi foydalanilgan stiv jobs va next kompaniyasi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil stive jobs ichki nizolar tufayli o'zi yaratgan kompaniyadan haydaladi ya'ni appledan stive jobs o'zi bilan 5 kishini olib next degan yangi shirkatga asos soladi 1986 ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yil jobs lukas film td degan kompaniyaning kompyuter bo'limini sotib oladi va Pixar Animation Studios, Studios animatsiya sohasida eng ilg'or kompaniyaga aylanadi Pixar 1995 yil o'yinchoqlar tarixi Toy Story sizga mashhur multfilm Istoriya исtorия tarixida birinchi butunlay bu kompyuterda islagan <ge> filmni chiqardi bir <Tort Gesonky facial> yil apple nexni sotib oladi va jobs applening maslahatchisi qilib tayinlanadi keyinroq jobs yana qaytadan applening boshlig'i lavozimiga ko'tariladi va uning rahbarligi ostida apple kompaniyasi oyoqqa tura boshlaydi 1998 yil Steve jobs ko'p hissa qo'shgani imac degan bittagina qismdan iborat kompyuter sotuvga chiqadi shu bilan Apple ning ishlari yurishib ketadi ipod va itunes va ipad ikki birinchi yil apple musiqa tinglash uchun mo'ljallangan iTunes programmasini chiqardi o'sha yili prototiv musiqa pleyeri ipod sotuvga chiqarildi shu mahsulotlar dunyo insonlarga yoqa boshlaydi bu muvaffaqiyatlardan keyin iTunes musiqa sotib olish uchun sayt ochiladi 2003 yil aprelda ochilgan bu sayt shu kungacha 10 milliarddan oshiq qo'shiqlar ko'chirilgan ikki ming yettinchi yil ko'p funksiyali iphone telefoni ikki ming o'ninchi yilda esa ipad planshet kompyuteri sotuvga chiqarildi bu ikkala mahsulotlar ishlab chiqarilishi va ommaga tadbiq qilinishi jobsning o'zi shaxsan bunga faol bo'lgan bu mahsulotlarga talablar kuchaya boshlanadi ikki ming uchinchi yil stiv jobsning oshqozon osti bezida rak paydo bo'ladi davolangandan keyin avvaliga o'zini yaxshi his qiladi lekin butunlay tuzalib ketmaydi ikki ming uchinchi yil stiv jobs jigarini transplantatsiya qiladi ammo sog'ligi hech yaxshilanmagach ikki ming o'n birinchi yil avgust oyida applening bosh direktori seo lavozimidan tushadi va boshqaruv komitetining yetakchisi qilib tayinlanadi ammo stiv jobs ikki ming o'n birinchi yil beshinchi oktyabr kuni ellik olti yoshida undagi rakning kuchayishi jalalashi ya'ni metastaziya tufayli nafasi o'sha kuni to'xtab bu dunyodan ko'z yumadi stiv jobs amerikalik muhandis va tadbirkor apple inc korporatsiyasi asoschisi va direktori bo'lgan ko'p ishni bajara oladigan ham o'ziga torta oladigan ishlamli mahsulotlarni chiqarishda bir qator yangiliklarni kiritgan stiv jobs stiv jobsni ko'pincha biznes tarixidagi eng muvaffaqiyatli va boshqalarga o'rnak bo'la oladigan tadbirkor deb atashgan stiv jobsni stive jobs haqida gapirgan boshlovchi nurullayev hikmatilla bo'ldi news channel b kanaliga obuna bo'ling va videolarga layk bosishni unutmang